Енді шу ва башка хабарларге батафсил тоқталамыз. Joriy yilning 23 sentyabr kuni soat 22:20lar atrofida poytaxtimizning Yusuf Xosxojib hamda Vosit Vohidov ko'chalari kesishmasida katta tezlikda harakatlanib kelayotgan Malibu asosiy yo'lda ketayotgan Gentra avtotransport vositasini urib yubordi. Shundan keyin Gentra haydovchisi o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasi orqali o'sha kuni Malibu haydovchisi sarxush bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytib, mas'ul idoralarga murojaat qilgan. Muxbirimiz Sohiba Akromova mazkur hodisa tafsilotlarini o'rgandi. 23 sentyabr soat kechki 22:19 poytaxtning Yakkasaroy tumani. Ushbu videoni ko'rganlar Malibu avtomashinasi haydovchisi kelib urgan Gentra avtomobili ichidagi haydovchi tirik qolganiga ishonishlari qiyin. Sababi yuqori tezlik va kuchli zarb va mana uning oqibati. Poytaxtimiz Yakkasaroy tumani Yusuf Xosxojib ko'chasi 13-uy qarshisida 2002-yil tug'ilgan Malibu haydovchisi hamda 1996-yil tug'ilgan Lacetti avtomashinasi haydovchisi ishtirokida yo'l transport sodir bo'lgan. Yo'l transport oqibatida Gentra haydovchisi hamda Gentra yo'lovchisi jarohat olgan. Hozirda biz ushbu avtohalokat yuz bergan Yusuf Xosxojib va Vosit Vohidov ko'chalari kesishmasida turibmiz. Gentra avtomashinasi rulida bo'lgan ayol haydovchi baxtli tasodif sabab yaxshiyamki tirik qoladi. Yuz qismidagi yengil jarohatlarni hisobga olmagan holda albatta. Главный yo'ldan kelyotdik. Bu bizani yo'l anu mahalladan chiqyotdi. Men где-то bir 40-50 skorostda kelyapman. Uni skorosti chamasi 120-100 bo'lgan, u yerda znak ham bo'lgan, chtob yo'l berib, keyin o'tgan degan znak ham bo'lgan. Hech qanaqasiga to'xtash, uni ko'rish ham iloji yo'q edi. Daraj to'rimiz bosishga ulgurmasdan bizani urib ketdi. Ayolning bildirishicha, o'sha kuni mashinaning salon qismida uning 75 yashar buvisi va jiyani ham bo'lgan. Noxush voqeadan 2 kun o'tib, jabrlanuvchi ayol ijtimoiy tarmoqlardagi o'z shaxsiy sahifasida mazkur holat bilan bog'liq video va post joylaydi. 3 kun ichida 6000 dan ortiq obunachilar mavzu bo'yicha o'z fikr-mulohazalarini qoldirishadi. Biz qoida buzar haydovchi bilan ham telefon orqali bog'lanishga harakat qilib ko'rdik, ammo bu besamar ketdi. Ushbu voqea guvohining bildirishicha, bu avtohalokat mazkur yo'lda yuz bergan birinchi holat emas, afsuski. Ilgari bu yerda hattoki qurbonlar ham bo'lgan. Bu joyda bir oyda kamida 10 avariya bo'ladi. Odam ham o'ldi bu yerda. Piyoda, mana bitta prosta turgan piyoda, ikkita mashina shu bittasi chiqqan, ikkinchisini urgan, ikkinchisi borib piyodaga urgan, joyda nasib bo'ldi. Shu holatlar ham bo'ldi. Yana bir muhim jihat shu yaqin atrofda xususiy bog'cha va maktabning borligi. Katta yoshdagilar ushbu piyodalar yo'lagidan yuragini hovuchlab o'tsa, bolalar, o'quvchilarchi, haqiqatan ham barcha yo'l harakati belgilari mavjud bo'lishiga qaramay, ushbu manzil ham haydovchilar, ham yo'lovchilar uchun noqulay ekanligiga o'zimiz ham guvoh bo'ldik. Suhbat davomida jabrlangan fuqaro o'sha kungi holatda yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan holatga noxolis yondashganligini ham iddao qildi. G'ayi xodimi keldim, yana keyin inspektorlar kelishdi. Ular alkotestr qilishar ekan. Alkotestr qilishyaptida, men ulardan talab qilaman. Bunaqa darajada o'tish uchun bu nimadir ichib olgan yoki chakib olgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun buni ekspertizaga olib boringlar. Menga qarab, siz menga ukazatsiya qila olmaysiz degan gaplar bilan qo'pol munosabatda bo'ldi. Xo'sh, ushbu shubhalar isbotlansa-chi? Hech qaysi bir holat bo'yicha voqea joyiga chiqqan inspektor bo'ladimi yoki surishtiruvchimi hech kim tomonga yon bosmaydi. Faqat ular tomonidan qonuniy harakat olib boriladi. Agarda biror bir xodimimizdan biror bir e'tiroz bo'lsa, yuqori idoralarga, yuqori tashkilotlarga demak shikoyat qilishi huquqi borligini ma'lum qilamiz. Ushbu holat bo'yicha hozirgi vaqtda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Xullas, yo'l harakati tartibni yoqtiradi, tezlikni oshirish esa har ikki taraf uchun ham ayanchli yakunlanishi mumkin. Sohiba Akromova, Aydos Ermekbayev, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.